Ertaklarda mo'jizalar sehr sabab, gulu giyoh ko'kargaydir mehr sabab, tafakkurning hurligiga nedir sabab, nedir sabab? 18ga kirgan yigit so'ziga boq, yuziga boq, olov yongan ko'ziga boq. Jim do'stim, bir lahza sukut saqlaylik. Baxtimiz qurboni bo'lganlar haqqi nomlarin yod etib bir-bir yo'qlaylik. Xalqim deb, yurtim deb o'tganlar haqqi. Kel do'stim, bir lahza quloq tutaylik. Tinglaylik mardlarning yurak sesini, mangu bog'laridan gullar teraylik, qalblarga yozaylik xotirasini. Ular yosh edilar, hayotga tashna. To'yib ham to'ymagan sevgi otashin, umid g'unchalari barg yozmay yashnab, abadiy qo'yganlar tuproqqa boshin. Ota edi bolalarga bosh. Faxrlanib aytar o'g'il qizlarni, nogoh ko'zlaridan sizib chiqar yosh, urush solgan dardni bilmas izlarni. Fidolar qabrida kezaman beun, ma'yus bir kuychalar qalbim torlari, alvon chechaklardan burkanib bu kun, bunda yotar qalbim ijodkorlari. Kel do'stim, bir lahza sukut saqlaylik. Shu qutlug' dargohni qilaylik tavof, vatan ishonchini dildan oqlaylik, el yurt chekmasin sira iztirob. Oyna dushmanimiz. O'zi kelmas. Oydin tunlar osoyishta, tiniq tonglar. Oydin tunlar osoyishta, tiniq tonglar. Oydin tunlar osoyishta, tiniq tonglar. Jim do'stim, bir lahza sukut saqlaylik. Xotira buyuk, qadr muqaddas.